Kadim zamanda bir kışlada ikide aka uka yaşayarken kattasının ismi Ahmet. Ay! Küçüğünün ismi ise Nurmat aka. Ahmet'in kadını ve iki farzandı var aka. Aka ukalar kun boyu dalada ter tokup mehnat kılışar aka. Hey! Tohta! Şu yakın atrafta bir boy yaşar aka. Onun mol devleti özüge yeterli bolsa da oz közlüge tüfeyli daim aka ukanın hovlisiga moralay verarkan. Kullarının biri de boy karısı Nurmat aralığa anca münce kop artıp bozorga ketyapti aka. Şunca kop artıp diye. Ha? Ha? Hop! Çacalı! Ocu dur bakalım. Otay benim babamdan 5, yok ey, 10 kop buğday karzıdı. Hani karzı kaytarçı? Ben artık kıtalmıyım ben. Hani kasigi? Akem nama deydi? Nama derdi? Otayını karzını kaytarsan, akay han kursan boladı da. Nurmat uyga kelib, bor gapni akasiga aytib beribdi. Boy seni aldatdi. Hamayla, xafa bo'lma ukam. Bir amallab kunimizni ko'rarmiz. Lekin o'sha boyni. Boy esa aka ukaning bug'doyini bozorda pullatdi. Ertaga qo'chqorni bozorga olib chiqib sotib kel. Senga yangi ust bosh qilib uylantiramiz. Keyin xotining bir pasta esingni kirgizib qo'yadi. Ha, aytgandek, qo'chqorni 10 tangadan kamiga sotmagin. Tushundingmi? Ha. Yürekimi yoraydı diyor. Aki ülkelerini poplap lakillettim. Ertalab, Nurmat koyunu yetekleken içe bozorga yol aldı. O yol yürüp çarç yaptı ve şu darası soğuşta dama mahcup oldu. Ba. Hoy ke. Qo'chqorimni sotib olmaysanmi? Nech pul deysanmi? 20 tangadan kamiga bermayman. Yo'q, bir chaqa ham tushmayman. Pul olib kelgani ketdi-yu. Hoy, bo'la qol. Mening vaqtim yo'q. Hali uylanishim ham kerak. Ha, bu boshqa gap. Mana, kelishganimizdek 20 tanga. Bor baraka. Qo'chqor kimniki? Kimniki bo'lar? Menikida. Hop. Qo'chqor jonim meniki, bordaqi jonim meniki. Xo'sh, Nurmat, qo'chqorni kimga sotding? Ukkiga. Ukkiga? Ha. O'ylab gapiryapsanmi? Aka, ukki juda saxiy ekan. Qo'chqor uchun 20 tanga berdi. Mana. Qalay. Voy, o'sha ukki yashaydigan daraxt qayerda? Boy yashaydigan uyning yonida. Ey, ukki!
ertalab 3 kun oldiga boramiz. Iye. Unga sigirimni sotmoqchiman. Ertalab kecha kalpa yop xotin. Mana senga xoras qand. Ertalab aka uka 2 yashaydigan daraxt tomon yo'l olishibdi. Ancha chalpak pishirib olgan Ahmadning xotini esa ularning izidan yo'lga tushibdi. Aka uka dam olishga qaror qilishibdi. Voy, aka, qarang. Osmondan chalpak yog'liyapti. Nima qildi? Bugun osmondan chalpak yog'adigan kun. Ol ukam. Bo'ldi. Chalpak yomg'iri tugadi. Tur, ketdik. Aka, kabob yomg'iri ham yog'adimi? Yog'adi, yog'adi. Faqat uzoq tog' tomonlarda yog'adi. Bizda esa faqat chalpak yog'adi. Mana. Xo'sh, uchi qani? Qo'chqorni yaylovga olib ketgan bo'lsa kerak. Oltinlar. Oltinlarni olib qo'ysak, u xafa bo'ladi. Ayyoq, men unga sigirimni olib kelib beraman. Rosa xursan bo'ladi. Oy! Hey, og'ir emasmi? Endi ukajon, tillalaringni qutiga solib qo'y-da, yotib uxla. Ertaga vaqtli turamiz. Hali boy qilmishi uchun pishoymon bo'ladi. Ertasi kuni Nurmat qo'chqori bilan sigirini ukkiga bir qop tillaga sotganini hammaga aytib berdi. Bu gap boyning qulog'iga yetib boribdi. Voy dod! Yordam bering! Oltinlarim o'g'irlashibdi! Ushlanglar uni! Qozi janoblari, bu muttaham akasi bilan daraxt kavagiga yashirib qo'ygan tillalarni o'g'irlabdi. Ha, xo'sh, biz hech kimning tillasini o'g'irlaganimiz yo'q. Ukkiga qo'chqor bilan sigirimizni sotdik. Nima? Ukkiga? Ha, ukkiga evaziga tilla berdi. Ha, qachon sotdinglar? Osmondan chalpak yoqqan kuni. Aldama, hech zamonda osmondan chalpak ham yog'ar ekanmi? Rost aytayapman. O'sha kuni chalpak yog'adigan kun ekan. Akam ikkovimiz ukkinikiga borguncha rassa chalpak xo'rlik qildik. Akasini olib kelinglar. Tez! Sigirni qayoqqa? Ukangning aytishiga qaraganda, sizlar ukkiga qo'chqor bilan sigirni sotib, evasiga tilla olgan emsizlar. Hazillashyapsizmi qozi janoblari? Ukkini mol sotib olganini qayerda ko'rgansiz? Iye, aka. Nega unday deysiz? Axir ikkovimiz oltinni bo'lishib oldik-ku. Esizdami? Sen tush ko'rgan bo'lsang kerak, uka. Ishonmasangiz, oltinni qayerdaligini ko'rsataman. Oltin mana bu sandiqchada. Men ustimdan kulyapsanmi? Voy! Voy! Ukam sal soddaroq yigit. Menimcha bozordan qaytayotganida boy otamiz uni aldab qo'chqorni bir xalta toshga sotib olgan bo'lsalar kerak. Bu kamlik qilganidek yana qandaydir tillalarni ham talab qilyaptilar. Bo'lmagan gap. Hech qanaqa qo'chqorni ko'rganim yo'q. Boy otamning hovlisini ham borib ko'rsak yaxshi bo'lardi. Soqchilar, zudlik bilan boyning uyi tintuv qilinsin. Hosh, da. Ha,
Ta qo'chqor. Bitta yozib qo'yamiz. Ana, men nima degan edim? O'g'ri muttaham boyni 100 darra urib, mol-mulki musodara qilinsin. Qo'chqor egasiga qaytarilsin. Darhol. Bo'ldi. Ta. Men qo'chqorni ukkiga sotganman. Endi uni qaytib ola olmayman. Eshitdingmi ukajon? Ukki qo'chqorni seni to'yinga sovg'a qildim deyapti. Esotdi. Yo'q. Shunday qilib adolat qaror topibdi. Ko'p o'tmay Nurmat ham uylanibdi. Ukki esa to'yda eng aziz mehmon bo'ldi. Aka-ukalar